İxlasının alamətləri, görünüşləri qaysı deyilən bir sual var. Andəki məşə bilməyimi qaldı ilə məsələn, insan başda hətta niyyətini güzəl şəkildə başlayıb, bütünləy Allahın rızalıq üçün qalıb. Kiyin nurğun ətrafdakı insanların maqtışı, hürmətləşi səbəbədən o özünü bir xil hiss qıb qılışam, insanlıq tuyğusu qalbədə. Ya məğrurluq qılışı. Bu mu aşu ixlasqa dəzgət gözürtüğən, şu əməlinin dərəcəsini şürütüğən, yəni yox qoyduğun bir şu kitabdan. Birincisi buninki ko'rinishiga kelsak, qandoq bekitamizlardi bir odamning qilgan amalininki, masalan bu riyoliqmi yo bir odam o'zi bilmoqchi bo'lsa, shuni mening qilgan ixlos bormi yo'qmi, buni qandoq o'zim qandoq bilmay, buni bir o'lcham nima? Qilmoqchi bo'lsa, chunki buni bilish kerak ish qilasiz-ku. Buni belgilashda bu odam shundoq oddiy bir usul bor. Bu nima desa, siz qilgan ishingizni boshqalar qarayotgan vaqtda, boshqalarning oldida qilgan vaqtingizniki bilan o'zingiz yolg'iz qilgan vaqtingizga qarab boqing. Agar hech kim o'xshash bo'lgan bo'lsa, kishilarni oldinda namozingizni o'xshash o'qidingiz, ruku sajdalaringiz o'xshash, uyingiz yolg'iz qolgan vaqtingiz o'xshash. Bo'lsa bu amalingiz ixlos bilan bo'lgan bo'ladi. Ammo kishilar boyada boshqacha alohida. Ammo yolg'iz vaqtingizda shakli o'zgarib ketsa bu ishingizniki, garchi uningda bunaqa niyatingiz, men undoq niyatim yo'q dedim, ammo amaliyatingiz ba'zida insonning amali uning ixlosining bo'y yo'qligini ko'rsatib turadi. Buni inson o'zining qilgan amaliga qarata ko'ra oladi qaysh. Masalan, ba'zi odam xato ishni bir Alloh to'sqan bir ishni qilmaydi. Nima ya? Endi buni qilmagandan keyin qarab buni zodi rost bu xudo Allohdan qo'rqib qilmadimi yoki qonunning bismidan qo'rqib qilmadimi? Bir o'g'irlikni misolni olsak, bir odam o'g'irlik qilmagan bo'lsa, bu odam ajoyib omonatdor odam deb uni biz baho berolmaymiz. Endi agar o'g'irlik qilmagan bo'lsa, u faqat Alloh buni to'sqan, harom narsa qilmasligi kerak deb qilmasa, bu ixlos bu yerda buningda shu yomon ishdan o'zini to'sishdan bir ixlosning borligi, Allohdan bir qo'rqishning borligi, Alloh rizosining borligini ko'ralaymiz. Agar u qonundan qo'rqib shu yerda bir to'q uchib ketgan yoki hech kim bir kamerani ko'rmaydigan bir holat kelib qolgan vaqtida yoki hech kim ko'rmagan vaqtida o'g'irlash nima bunday qilib o'g'irlab qoladigan ishi bo'lgan bo'lsa, u vaqtida bu nima desa bu yerda ixlosning yo'qligi. Chunki bu Allohdan emas, qonundan qo'rqib yoki saqchilardan tutib olishidan yoki oshkorib qilishdan qo'rqib buni qilmaydi. Shikilsin yana o'xshash. Bir odam chunki yaxshi ishni qilsa mukofot bo'lganiga o'xshash, bir yomon ishdan yansin mukofot beradi Alloh subhanahu va taolo. Yomon ishdan yanishda bir ixlos bo'lishi kerak. Men bu ishni qilmasam nima uchun qilmayman? Alloh rizosi uchun qilmayman. Chunki Alloh buni qilmaslikni buyurdi. Men bu amaliyatim orqali buni ko'rsatishim kerak deydi unga. Shunga bu yerda ba'zi amallar bor, bu aloqa odamning o'zining qilgan ishi orqali uningki ixlosning bo'y yo'qligini ko'rsatib turadigan. Amaliy ishlar emas, masalan, o'zi bilib oladigan. Ba'zi ishlar bor, uni tashqi ko'rinishdan belgilanmaydigan, faqat qalb bilan buni bekitadi. Masalan, bir odamning bir yomon nomahramga qaramaslik masalasi deylik, bir haromga qarab qolmasligi. Yoki ro'zada xolis ro'zini tutib, ro'zini sindiratmasligi, buzibatmasligi. Bu nimani belgilaydi? Ixlosning, shu odamda ixlosning bo'y yo'qligini belgilaydi. Masalan, ro'za tutib o'tgan odam qattiq ustab ketgan bo'lsa-mu, uyda ichimlik bor, hech kim yo'q, shu yerdami xolis ichsa, uni chiroyiga bir ro'zini tutmagan odamlik nimasi qiyofat chiqib qolmaydi. Ammo shundaqdan bu shuni ichmaydi. Nima uchun? Chunki bu yerda Alloh uchun bo'lgan bir ixlosi bor. Alloh rizosi bor. Bu yerda buni qilmasam, bu ishni to'g'ri qilmasam, Alloh meni ko'rib turadi-da, buning jazosini Alloh menga beradi degan ma qo'rqish bilan. Bundan bu xatoni qilma, xatolik qilmaydi, ro'zini davom qildirdi. To'g'ri. Bu yerdagi bu ko'rinish shunga bir odamdanki maxfiy qilgan amali bilan oshkora qilgan amali. Boshqalar bayada qilgan amallarni yo'qiyada qilgan amalningki nimasiga qarab turib, biroz o'xshash bo'lsa darajasi ichkilisiniki, demak bu odam ixlos bilan qildi. Ammo farqli bo'lib qolgan vaqtida oshkora qilganda boshqacha, maxfiy qilganda boshqacha bo'lib qolsa, bu yerda buningda o'ziga buningda bir ixlosning kamayib ketganligini yoki yo'qolib ketganligini buni his qilish kerak. Demak, buni inson o'zini tuzlash uchun, ruslash uchun harakat qilish kerak. Endi buni ruslash qanday deymizsa, amalni yaxshilash kerak, o'xshash qilishga tirishish kerak. Va Alloh subhanahu va taoloning ixlos so'rash kerak. Chunki bir odamning ixlosining taraqqiy qilishi bu faqat uningki qilgan ish bilan emas, Alloh subhanahu va taoloning uning qalbiga salishi bilan, qalbini sog'lom qilish bilan bo'ladi. Shunga qalblarni kontrol qilib turuvchi, o'rib cho'rib turuvchi Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo doim shu tilikimizni doim qilishimiz kerak. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya'ni qalbimni sening dining ustida qilgan. Demak, qilgan amallarimning hammasi seningki ko'rsatmangga uyg'un va sening rizoliging uchun bo'lsin. Shu. Degan duolar, masalan, biz ko'plarimiz bu duolarni o'qiymiz, bu bak muhim. Rahmat. Haqiqatan bu so'zlar bir maqola o'qigandim, mushu musulmonlarning axloqi, mushu muomilasi, davomlik butun ishlarningki shu ilqa musulmonlarning ilqa muroqabatulloh, davomlik qilgan amallarida Allohni kuzatganligidan, Allohning uni ko'zib turadiganlik tuyg'usi bo'lganligidan musulmonlarning yaxshi ish qildiganligini, eng
kambag'al eng nachar holatda o'tkazgan bir inson masalan haqni haqqini yo'qolmaslik masalasida tilg'alib masalan bugun nurg'un musulmonlar masalan o'zininki davlatlarni oqida qolganligi u bu boshqalarningki hatto ijtimoiy munosabatdagi masalalarni masalan g'aribga hayronlik bilan qarash g'aribning masalan kishilarning bak axloqliq hech kimningki narsasini avolmaydigan u bu shaklda ekanligini hayron qoldi amiyatda ish undaq emas deb sizlar man misolda shuni aslab qoldim bir maqola o'qigandim bir amerikada qaysi shahar ekanligi hozir esim kelmadi kechada bir 4-5 soat tok ketibdi ekan ya'ni normalda unda bir ish yuz bermaydigan o'g'irlik voqeasi shu tok kap bo'g'uchi bo'lgan oraliqda 200 000 o'g'irlik voqeasi yuz berganligini shu yerda tilg'abdi ekan hamda mana bu san hayron qolayotgan g'aribni nimasi chunki butun har yerda u qonun tutib turyotdi ularni aslida degan shaklda biraz berbitgan shu oqshom musulmonniki har zamon yuqoridagi robbini kuzatib turadiganligi masalasi esim keldi oxirida ikkinchi nima kelsak ikkinchi bayon suolni davomi qolib qoldi deyman chunki bir odam qilgan ishiga maqtanish boshqalar uni maqtasa qanday bo'ladi xo'sh u aslida boshlaganda sog'lom boshlagan ixlos bilan boshlagan alloh rizosi uchun boshlagan ishni qilib bo'lgandan keyin haqlar uni qilgan ishini ko'rib mashaalloh ajab go'zal ish qildingiz alloh rozi bo'lsin deb ba'zida chiroyli gaplarni qiladi maqtaydi uni ba'zida sovg'atlar bilan uni bir sovg'at nimalarni qilishi mumkin bundoq qilish bilan bu odamning ixlosi yo'qolib ketadi qandoq bo'ladi degan bir savollar bo'ladi inson ba'zida bu o'ziga bir xo'sh qanday bo'lib qoldi mening ishim deb ana bumi buningda bir odamningki bir yaxshi qilgan amaliga maqtash boshqalarni maqtash tabiiy narsa chunki la yashkurulloh man la yashkurun nas bir odam bir odamni qilgan yaxshi amaliga bir rahmat aytmasa u alloh ham shukr to'g'ri qilinmaydi bu insonlar o'rtasidagi allohni talab qilgan narsa bir birini qilgan yaxshi amalini qo'llash va uni olqishlash va unga rahmat aytish tabiiy narsa ammo shu maqtangan odam shundan keyin qandoq bo'ladi desa haqiqiy ixlos bilan qilgan bo'lsa tahim uni iymoni taraqqiy qiladi alhamdulillah deydi tahimi ko'p qilishga tirishadi tahimi ko'p ammo iymoni oz bo'lgunicha ko'rdinglarmi men qildim sizlar qilolmaysizlarni deb manda deb qoladi bu yer chatoq chiqadi boshlagan vaqtda to'g'ri qiladi lekin maqtashuvlarlan bu o'zini man sizlarni ustun ekanmanda deb deganlar kelib qolsa ustunlik talab qilib qolsa o'ziga tamanno qo'yib qolsa yana buzib yotdi ishni garchi boshlanishi to'g'ri bo'lsinmi oxirisi buzib qo'ydi ammo nima bo'lsa unga tahimi alhamdulillah alloh manga shunchalik bir fursatni beribdi mani qila olibdimi demak boshqalar buni olqishlagan ekan albatta buni tahimi jiq ko'p qilishim kerak ekan deb tahimi buni davom qilsa yaxshi ishda buni ixlosiga hech qanday ta'sir yetmaydi xo'sh xo'sh bu payg'ambar alayhisalom davrida masalan alloh yo'lida sadaqa qilishni qur'oni karimda ixlosningki yo'qolib ketmasligi uchun riyogarlik olishib qolmasligi uchun islom dinimizda sadaqani maxfiy qiling deydi masalan ammo ochiq oshkora qilishga tashviq qildigan tashabbus qilgan taraf in tubudu sadaqati fa ni'mahi oshkora bo'lsa tahim yaxshi chunki bu orqali sizlar boshqalarni shu to'g'ri yo'lga chaqiriq qilasizlar sadaqa qilaylik deb boshqalar o'gitish uchun boshqalarga ulgu bo'lish uchun qilsa albatta go'zal narsa payg'ambar alayhisalom shundaq chaqiriqni qilgan masalan tabuk urushining tayyorlikni qismida payg'ambar alayhisalom sahobalarni sadaqa qilinglar deb chaqirgan hattoki o'zi kim jannat sotgan payg'ambar alayhisalom jannatni kim qilgan desak bo'ladida kim 100 tugunni tayyorlasa unga man alloh subhanahu taolo jannatni so'rab berma jannatga unga alloh jannat beradi deganda kim qilgan usmon roziyallohu anhu tug'an 1, 2, 3 hatto bir 7 qatim tug'an demak har bir qatim tug'anda boshqa tobilar albatta mashaalloh deydi payg'ambar alayhisalom o'g'liga suyungan rahmat aytgan uni oxirida payg'ambar alayhisalom usmon bugundan keyin sen nima qilsang alloh kechirib bo'ldi seni degan bu hamdaqa usmon roziyallohu anhuni ixlosiga bir shak qilamiz shak qilmaymiz albatta alloh subhanahu va taolo shundoq unga iymon bergan shu sog'lom tushunchi bergan va payg'ambar alayhisalomdagi tarbiyasini shunday sog'lom o'sgan bir sahobi albatta ishida hammasi ixlos bor birinchini qilib bo'lgandan keyin yana jannat desa yana bergan yana desa yana bergan demak ixlos bo'lganligi uchun to'xtab qolmagan davom qilgan demak yaxshi ish davom qilsa u odamni hayotida bo'ladi ammo ba'zi odamlar bor yaxshi ishni bir mazgil qiladi mashaalloh deb xohlamoqda keyin keyin qarasa u ostida yo'qolib ketadigan u go'zal ishdan to'xtab qoladigan bu masalani chatag'i bu yerda balkim u insonni o'zini ojizligi bo'lishi mumkin agar alloh oldida bir to'g'ri uzrisi bo'lgan bo'lsa alloh kechirsin bo'lmasa buni bir to'g'ri qilayotgan ishni bekor bekor to'xtatib qo'yish bu yaxshi ish emas imkoniyati bor turib xo'sh xo'sh to'g'ri haqiqatdan bu maqtash masalan payg'ambarimizning shu sayfullohil maslul allohning qilichi deb sifatlangan Xolid ibn Valid qarab baqsaqmi bunidan ortiq sharaf bo'lmas kerak bunidan ortiq maqtash bo'lmas kerak ammo hayotni oxirigacha bu rasulullohning maqtishi sahobalarningki maqtishi uni go'zal amallaridan hech qachon to'sib qo'yolmadi ana tehimbak ixlos bilan qilishga tirishdi